Endi esa yurtimiz hayotiga oid muhim xabarlarni yetkazishda davom etamiz. Surxondaryoning chekka Sho'rchi tumanidagi 53 ta mahallaning har biri ma'lum bir sohaga ixtisoslashgan bo'lib, aholining salmoqli qismi o'z oilasida tomorqasidan yaxshigina daromad keltiradigan biznesni yo'lga qo'ygan. Muxbirimiz tumanning Ko'shon mahallasida bo'lib, qishda qulupna yetishtirib, oyiga 35 milliongacha daromad topayotgan mirishkor dehqonlar haqida lavha tayyorladi. Intiluvchanligi va mavjud imkoniyatlarni chamalab yeng shimargan voha ahli o'z tomorqalarida qulupnay ekib parvarishlash borasida yaxshigina tajriba orttirishgan. Mahallamizda shu qulupnaychilik drayverga aylanyapti hozirgi kunda. Qishon mahallasida 60 million, 70 million qulupnaydan daromad qilyapti. Har bitta xonadon. Har bitta xonadonda bitta xonajilardan bitta kishi ish bilan band bo'lyapti. Shu o'rinda diqqatingizni daromadli sohaning tahliliy ma'lumotlariga qaratsak, 1,5 sotixli issiqxonani tashkil etish uchun bankdan imtiyozli 33 million so'mlik kredit oldingiz deylik. Issiqxonada ekiladigan 2,5 ming tub qulupnay niholining narxi 7,5 million so'mni tashkil etsa, jami xarajat 40 million so'mdan oshdi. Endi 2 oydan so'ng kuniga bozor narxiga qarab 100 ming so'mdan 200 ming so'm atrofida qulupnay sotiladigan bo'lsa, o'rtacha 250 ming so'm 300 kunga ko'paytiradigan bo'lsak, bir yilda kredit va xarajatlari qoplanib 30-35 million so'm daromadga chiqish mumkin ekan. Bu hali hammasi emas. Bir tub qulupnay niholi 4 yil davomida hosil berish barobarida 100 tubdan ortiqroq ko'chat ham berar ekan. Niholining narxi 2-2,5 ming so'mni tashkil etmoqda. Bu yana qo'shimcha daromad degani. Ortiqcha mehnat talab qilmaydi. Mana shu kichkina joydan ham ko'p hosil olyapmiz. Qish oylarida gidroponika usulda qulupnayni bemalol yetishtirish mumkin, bozorlarga olib chiqib sotish mumkin. E'tiborli jihati har bir oilada mana shunday daromad manbai shakllanib borayotganidir.